Nima bo'lyapti? Va, ertaman turib, ertamanda kim yana rosa qulatayotgan. Uf, nima balo, уборка bo'lyaptimi deyman. Uf, yomon charchab ketdim, salom oling. Barchaga salom. Sizlar men Oqsonboy. Video yoqsa obuna bo'ling, like bosing. Biz videoni boshladik. Xo'sh, kim uryapti o'zi tushunmadim. Hozir ko'ramiz. Ye, qishloqlar nima qilyapsizlar? Ye, meni uyimni oldida. Oy, qishloqi nima qilyapsan? Uzr, lekin biz bu yerda ayda qilayotgandik. Qanaqa nima qilyapsizlar? Voy, dod chiqaryapsizlar-ku! Nima qilding, qishloqi? Короче, bu yerda oltin borligini, izumrud borligini bilib qoldik. Qanday bu yerda izumrud yo'q. Bu uyimni tagida bunaqa uyim tushib ketadi u yerga kirib. Ha, jalot borma, ustunlar qo'yib chiqamiz. Yo'q, qanaqa hozir tushib ketadi. Yo'q, bu mening uyim. Tushundingmi? Qani, qayerda? Qaysi isbot? Mana, короче, bitta, короче, bittasi, короче, dey, ora gul aytdi. Shu gulmi? Ha, albatta. Gapirsinchi. Sen izumrudlar qayerdan bilasan? Gapirmadi-ku gul. Yolg'on gapirmasang-chi. Короче, hozir gapirgisi kelmayapti. Короче, menga baribir. Tezroq yo'qolinglar. Tezroq yo'qolinglar, hozir to'sib tashlayman. Hayronman, nimalar bular, nimalar qilyapti? Tez yo'qolinglar bu yerdan. Voy, yana emas. Kelib shu yoqqa ham qo'yilasam. Qoch, qoch. Короче, bu mening uyim, bu mening joyim. Nimaga mening uyimga qo'yishyapsizlar? Вообще-то mumkin emas. Tushundingmi? Короче, bor yo'qolinglar. Uf, yana bitta xato. Короче, ey, men ketdim. Uf. O'zi og'riyapman deylar. Apchi. Uf, bola. O'zi bugun og'rib turuvdim. Yana boshimga yana bitta muammo. Undan ko'ra tinchgina uyga borib uxlaganim yaxshiroq. Bitta limon choy ichib olib yotaman, a. Bolalar nima deysizlar? Zo'r ideya. Xo'sh, mazza qilib, короче, tezroq mazza qilib ichib yotsam bo'ldi. Uf. Xo'sh, hozirroq biz yo'l topishimiz kerak, ammo bu yerda izumrudlar bor. Ha, to'g'ri, bilaman. Bo'lmasa tushishimiz kerak hamda olmos kerak bor. Endi bo'lmasam chiqaylik, lekin baribir hisobga ko'ra baribir urush beradigan izumrudlar emas, bu soat bedrock bo'lsa kerak. Ha, to'g'ri, birorta yo'l topishimiz kerak. Qanaqa yo'l topamiz? Hozir o'ylanib ko'raychi. Xo'p, xo'sh. Ha, zo'r ideya keldi. Короче, unga uxlatadigan dori beramiz. U qanday? Короче, u uxlab qoladi va biz bemalol qolamiz. Unga bersak, masalan, unga choy beramiz yoki uni ustiga og'rib turibdi. Choy bersa, choy beramiz, uxlab qoladi yoki ovqat pishirib beramiz. Короче, bir narsa qilib beramizda. Ha, mayli. Afsus. Oddiygina suv topdim, lekin limon topa olmadim. Shakar ham qo'shdim-u, lekin limon topa olmadim. Rosa og'riyapman. Tezroq uyga borib yotishim kerak. Lekin uncha ham og'rimayapman, baribir og'riyapman-da. Короче. Mayli. Xo'sh. Voh, ular ketishibdi. Yes. Ular ketishibdi. Ha, bilgandim ular ketishini. Albatta bu yerda mana to'sgan bo'lsam, qattiq bo'lsa qaranglar, qo'lni buzib bo'lmaydi buni. Ha, bo'ldi, bo'lmasam ketdi. Yo. Voy, endi bu yoqqa keldinglarmi? Nimaga keldinglar? Hisoboy, senga qahva olib kelgandik. Qahva? Ha. Nima? Ha, yo'q, lekin o'zimda suv bor. Suv, men borib qahvada ich. Ha, yo'q, shart emas. Ichaversang-chi, senga oxir. Ha, mayli, bitta beringlarchi. O, rahmat. O, oh, mazali ekan. Oh, nima? Ko'zim yumilyaptimi? Oh, yomon uyqum kelyapti. Oh, qishloqlar meni uyqum kelyapti. Ha, Ruslan Hisobon uxlab qoldimi? Ha, Ruslan Hisobon uxlab qoldi. Yes, endi bemalol ishlarimizni bajarsak ham bo'ladi. O, tezroq keting. O'zi rostdan uxlab qoldi. Hisobon, tur. Ha, rostdan uxlab qolibdi. Ha, ha. Hisobon jinni. Ha, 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 ha. Bo'ldi, hozir turib qolmasin. Tezroq ketdik. Ha, tezroq bo'linglar. Ha, endi Hisobon bizga ham ishlatib bera olmaydi. Endi o'zimiz bemalol bir biroqdan chiqsak, menimcha sezmaydi. Tezroq kelinglar, bo'linglar, ochdim. Xo'p. Nahotki hech qayerda bo'lmasa? Ha, jicha qarashga yana imkonimiz bor. Hali u uyquga judayam qattiq uyquga ketgan. Jicha qarashimiz kerak, bo'lishi kerak. O'sha teshib olib qo'ydik, lekin topishimiz kerak hozirroq. Voy, boshim yomon og'riyapti. Nima bo'ldi bu yerda? Oh, nima bo'ldi? Somon. Barcha men solmoshdimu. Aytgancha videoni anchadan beri boshlayapman. Va men bilmagan ekanman. Soat necha bo'ldi? Voy dod. Voy. Vosh. Nima bo'ldi o'zi? Nima? Deb ko'raychi. Nima? Unga endi uyqu dori solinganmidi? Voy, qishloqlar. Tezroq. Nima bo'ldi? Tezroq. O'zi nima bo'ldi? What the fuck? Qishloqlar nima qildinglar? Ya, qishloqlar. Nima, turdingmi? Ikkita bizni eshitib qo'yibsizlar, hozir uyim tushib ketadi. Xudoman, tushib ketmaydi. Ustidan qo'ymabsizlar, ey. Hozir tushib ketadi. Ha, to'labdir. Hozir men sizlarga ko'rsataman shu ishlaringlarga. Qayerga ketyapsan? Hozir men sizlarga ko'rsataman. O, yaramaslar. Hozir men sizlarga hammangizga ko'rsataman. Hozirroq kelinglarchi. Hozirroq hammang kelish. Qo'ng'inglar. Yaramaslar. Uf, tezroq mana buni buzib tashlasak. Voy, rostdanmidi? Yema-yo. Vola, rostdanmidi ekan? Vau, izumrud. Vau, rostdanmi? Vau, qani? Ha, men bilaman, uzoqdan ham buni yaqindan bilaman bu izumrudligini. Ha, 100% izumrud. Yema-yo. Izumrud topib oldim. Izumrud. What? Bu yerda nima bor? Sekin ochib ko'ramiz. Xo'sh, hech narsa yo'q. Sunduq. Yema-yo, to'ldir oltin, hammasini olaman. To'xtab turinglar. Judayam zo'r-ku. To'ldir oltin. Ha, men endi boyvachaman. Endi hech kimga aytmasam bo'ldi. Ha, bu qishloqlar bilmabdi-ku. Ha, mayli, tinchlik, hech kimga aytmasdan sekingina solib olamiz. Xo'sh. Ha, bo'ldi. Boyvachaman. Bo'ldi, boyvacha. Boyvacha. Va, bu. Sekin hammasini olishim kerak. Ha bo'ldi. Hech kimga aytmashim kerak. Sekingina bu joyni yopib qo'yamiz. Ha, qishloqilar sezmaganiga o'laymi? Ha, bular lo'q albatta. Tezroq sekingina yopib qo'yamiz. Mana buni bittasini olib turaylik. Xo'sh. Ha, bo'ldi. Ha, sizlar bilan men Husanboy bo'ldim. Keyingi videomda ko'rishguncha hammaga xayr. Bola, hech kimga aytib qo'ymanglar shuncha pulim borligini. Endi bu izumrudlarga nima olishimni kommentlarga yozib qoldirsanglar, keyingi videomda olib videoga ko'rsataman. Albatta u komment yozgan odamni ham ko'rsataman. Любой narsa yozinglar, любой narsa olaman. Ha, ben kuchlayib ketdim. Birinchida yo'q deb o'ylagandim. Ha, bo'ldi.